Assalomu alaykum, efirda Hudud Uz informatsion dasturi, studiyada Dilnoza Saidova. Dasturimizni rasmiy xabar bilan boshlaymiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Islom Karimovning taklifiga binoan 2013-yil 13-iyun kuni Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Nursulton Nazarboyev rasmiy tashrif bilan Toshkent shahriga keladi. Ikki davlat rahbarlari o'zaro hamkorlikni rivojlantirish masalalarini muhokama qiladilar. Mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik dolzarb muammolar yuzasidan fikr almashadi. Muzokaralar yakunlari bo'yicha strategik sheriklik to'g'risidagi shartnomani, shuningdek, O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida o'zaro manfaatli va keng ko'lamli munosabatlarni yanada rivojlantirishga qaratilgan boshqa hujjatlarni imzolash mo'ljallanmoqda. Bugun Oliy Majlis Senatiga Buyuk Britaniyaning Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Saida Varsi xonim boshchiligidagi delegatsiya a'zolari tashrif buyurishdi. Hozir shu haqida. Saida Varsi xonim boshchiligidagi delegatsiya a'zolarini Tashqi siyosat masalalari qo'mitasi raisi Sodiq Safoyev kutib oldi. O'zaro muloqot chog'ida senator mehmonga tashrif uchun minnatdorchilik bildirdi hamda Buyuk Britaniya O'zbekistonning ishonchli hamkorlaridan biri ekanini qayd etdi. O'z navbatida Saida Varsi xonim O'zbekiston va Buyuk Britaniya o'rtasidagi aloqalar turli sohalarda, xususan parlamentarizm yo'nalishida ham barqaror rivojlanayotganini qayd etdi. Muloqot chog'ida Saida Varsi xonim tashrif davomida mamlakatimizda inson huquqlari ta'minlash sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar bilan ham tanishish istagida ekanini bildirdi. Muzokaralar so'ngida tomonlar ushbu tashrif ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarning yanada yaxshilanishiga xizmat qilishiga ishonch bildirdilar. Quyi palatadagi O'zbekiston ekologik harakati deputatlar guruhining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda davlat byudjetining 2012-yildagi va 2013-yilning birinchi choragidagi ijrosi muhokama etildi. Yig'ilishda qayd etilishicha 2012-yilda davlat byudjetidan atrof muhitni muhofaza qilishga 83.5 milliard so'm mablag' ajratildi. Shundan bioxilma-xillikni va landshaftni muhofaza qilishga 20.3 milliard so'm, o'simliklar va hayvonlarni muhofaza qilishga hamda yuqumli kasalliklarning oldini olishga 49.5 milliard so'm ajratilgan. 2013-yilning birinchi choragi davomida esa 21.3 milliard so'm ekologik yo'nalishga qaratildi. Xususan oqa va suvlarni tozalash ishlariga 1.8 milliard so'm mablag' ajratilgan. Mutaxassislarning ma'lum qilishlaricha, suv oqava tizimi bevosita aholining salomatligi bilan bog'liq ekan, ajratilgan mablag'lar yetarli emas. Yig'ilish davomida qulay ekologik sharoitni ta'minlash, atrof muhitni obodonlashtirish bo'yicha ajratilayotgan mablag'larning samarali sarfi borasida qator muhokamalar bo'lib o'tdi. Tadbir so'ngida ekoharakat deputatlari guruhi hamda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish masalalari qo'mitasining tegishli qarori qabul qilindi. Poytaxtimizda Respublika xalq ta'limi vazirligi hamda Toshkent viloyati pedagog kadrlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish instituti tashabbusi bilan Ma'naviyatimiz sarchashmalari nomli kitoblar ko'rgazmasi tashkil etildi. Toshkent viloyati pedagog kadrlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish institutida ayni vaqtda 1000 nafardan ortiq tinglovchilar 32 ta yo'nalishda o'z malakasini oshirmoqda. Kurs tinglovchilari ingliz, fransuz, nemis va amaldagi fanlar kesimida o'z bilimlarini oshirish bilan birga institut tomonidan tashkil etilgan ijodiy kechalarda olimlar, yozuvchi va shoirlar bilan suhbatda bo'lmoqda. Institut hovlisida tashkil etilgan kitoblar yarmarkasi esa tinglovchilarga yangi nashrdan chiqqan adabiyotlar bilan tanishish imkonini berdi. Agar inson kitob o'qishdan to'xtasa, u fikrlashdan to'xtaydi. Agar dunyo mo'jizalariga e'tibor beradigan bo'lsak, kitobning o'zi o'sha mo'jiza bo'ladigan bo'lsa, u ochilmagan qirralarini, pedagogik mahoratini, o'zining ijodiy hamkorlarini yoki bo'lmasa o'zidagi mavjud bo'lgan bo'shliqlarni to'ldirish uchun ham bu katta o'qituvchiga imkoniyat deb o'ylayman. Ma'naviyatimiz sarchashmalari mavzusida tashkillashtirilgan kitoblar bayramida institut tinglovchilari yurtimiz tarixi va madaniyati, betakror tabiatiga oid 100 dan ortiq yangi adabiyotlar bilan tanishib, bevosita kitoblar mualliflari bilan ham o'zaro muloqotda bo'lishdi. Ayni kunlarda Oltin Gepard 3-chi Toshkent xalqaro kinoforumi direksiyasi tomonidan kinoforumning tanlov va tanlovdan tashqari dasturlarda ishtirok etish uchun to'liq va qisqa metrajli hamda animatsion filmlar qabul qilinmoqda. Poytaxtimizdagi Fond Forum anjumanlar zalida bu yilgi kinoforumga tayyorgarlik jarayonlarining borishiga bag'ishlangan matbuot anjumani o'tkazildi. Uzun qizil yo'lak, biz sevib ko'rgan film qahramonlari, dunyoning mashhur kino darg'alari bilan yuzlashuv. Bunda imkoniyatni Oltin Gepard Toshkent xalqaro kinoforumi doirasida kuzatish mumkin.
Ben oylayman ki barbir şu kino forum o'ziga yarasha isimlarni ochadi. O'sha birinchi festivalda ham Umid Hamdamov nazar filmini to'g'risini aytsa topdik desa ham bo'ladi. Chunki o'sha filmlar bir-biriga ko'rsatiladi-yu, lekin mana shunaqa katta nufuzli festivalda namoyish etilishi o'sha rejissyorlarga keyinchalik katta kinoga qadam qo'yishiga sababchi bo'ladi deb o'ylayman. Xo'sh, bu safar kino forumda qanday yangiliklar bo'ladi? Kino olamining yana qaysi yulduzlari yurtimizga tashrif buyuradi? Poytaxtimizda tashkil etilgan matbuot anjumanida bu kabi masalalarga to'xtalib o'tildi. Bu yilgi navbatdagi Toshkent xalqaro kino forumi doirasida tanlov dasturlari bilan bir qatorda tanlovdan tashqari dasturlar ham shakllanmoqda. Bularning orasida hozir mana ishlab chiqyapmiz. Fransuz kinematografi dasturi, shuning bilan birgalikda Hindiston kinosining 100 yilligiga bag'ishlangan dastur. Shuningdek, mana shu Potsdam universiteti kino va televiziya universitetining filmlardan iborat dasturlar o'rin oladi. Forum ko'magida tashkil etilayotgan ushbu kino forum joriy yilda Stylus san'at haftaligi doirasida 19-24 oktyabr kunlari 3-chi bor ish olib boradi. Matbuot anjumanida to'xtalib o'tilganidek, kino forumga qator yangiliklar kiritilgan. Bizda hozircha shu mevzulardan xayrlashaman. E'tiboringiz uchun rahmat. NTTda ko'rishguncha.